o'lsang kim yig'laydi o'n oltinchi bob sukut saqlashni o'rgan william vortword shunday degan bu betartib dunyo bizni eng yaxshi narsalardan uzoq muddatga ayirganida tashvishlarga chidab bo'lmay qolganida huzur azobga aylanganida yolg'izlik qanchalik yoqimli va huzurbaxsh siz qachon oxirgi marta tinch va xotirjam bo'lgansiz siz qachon oxirgi marta yolg'izlik qudratidan bahramand bo'lish o'z ongingiz vujudingiz va ruhingizga dalda berish ularni tiklash uchun ozgina vaqt ajrata oldingiz dunyodagi jami buyuk donishmandlik an'analari yagona xulosaga kelishgan asl men bilan aloqani tiklash uchun sukunat va xotirjamlikda bo'lishga vaqt ajratish va bu ishni muntazam amalga oshirish zarur ha sizning ishlaringiz bir olam biroq to'g'ri aytganidek band bo'lishning o'zi yetarli emas chumolilar ham hamisha band bo'lishadi muammo siz nima bilan band ekanligingizda sukunatning ahamiyati menga keksa mayoq qorovuli haqidagi afsonani eslatadi kemalarga qoyali qirg'oq bo'ylab o'tgan yo'lni ko'rsatib turadigan chiroqni yoqish uchun moy juda kam bo'lardi bir kuni kechqurun qo'shnilardan biri o'z uyini yoritish uchun qorovuldan ozgina qimmatbaho moy so'rab chiqdi qorovul noiloj uning iltimosini ado etdi keyingi kuni bir yo'lovchi kirib o'z safarini davom ettirish uchun chirog'iga ozgina moy lozim ekanligini aytdi nazoratchi buning ham iltimosini yerda qoldirmadi keyingi tun qorovulni onasi uyg'otdi ko'zlarida yosh bilan uyni yoritish bolalarning qornini to'yg'azish uchun ozgina moy so'radi qorovul yana yo'q deyolmadi tez orada unda umuman moy qolmadi va mayoq o'chdi ko'plab kemalar qoyalarga urildi ko'plab odamlar halok bo'lishdi bularning hammasiga mayoq qo'rovulining eng asosiy narsani yoddan chiqarganligi sabab bo'ldi u o'z burchiga bepisand qaradi va buning uchun jazolandi agar siz kun mobaynida bor yo'g'i bir necha daqiqangizni yolg'izlikka bag'ishlasangiz bosh ustuvorliklarni hech qachon unutmaysiz va ko'pchiligimizga xos bo'lgan maydakashlikka bormaysiz hech qachon o'zingizda muntazam ravishda tinchlik va xotirjamlikda bo'lish uchun vaqt yo'q demang bu go'yoki mashinada ketayotgan mahal shoshayotganim sababli yoqilg'i -kul quyishga vaqtim yo'q deyish bilan barobar ertami kechmi baribir shunday qilishingizga to'g'ri keladi